Siz hazrat, bu qutining ichida nima borligini ayta olasizmi? Bu bir igna qutisidir, shohim. Ichida faqat igna bo'lishi mumkin, xolos. Igna siqqan qutiga ot sig'ishi mumkin emasmi? Sizni ilk bor ko'ryapman. Qadamlariga hasanot. Podshohim, bu kishi Mahmud afandi, usullarlik olim. U bilan Edirne shahrida tanishgan edik. Sizni amringiz bilan u kishini ham chaqirtirdim. Yaxshi qilibsiz, taqsir. Marhamat, hazrat. Bu qutida nima bo'lishi mumkin? Shohim, siz saroyda turib xalqingizni o'tinsiz qolganini bilmaganingiz kabi biz ham qutining ichida nima borligidan bexabarmiz. Aytganingizdek, bu qutiga bir ot ham sig'ishi mumkin, bir kichik kaltakesak ham. Nadir bu qo'llarga oyoq, nadir bu dillarga dudoq, och ko'zingni ibratla boq, olam bir tomoshagoh. Güzel hayotda eng go'zali iymondir. Alloh taolo iymonni behad go'zal qilib yaratdi. Kimda iymon bo'lsa, u go'zaldir, hurmatlidir. Iymoni yo'q esa u kim bo'lishdan qat'iy nazar qiymatsizdir, halokatdadir. Insonning go'zalligi qosh ko'zi bilan emas, iymon darajasi bilan belgilanadi. İman güzelliğidir. Kimning iymoni kuchli bo'lsa, u hammadan go'zaldir. Olimlar, avliyolar go'zaldir, ashobi kiromlar behad go'zaldir. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam eng go'zal insondir.